Boshlaymiz. Bizada armiya setkalari наличие da 100 dan 160 gacha bor. Sifatiga kafolat beramiz, доставка tekin. ZLP 630 люлька larimiz наличие da bor, uch xil turi, xohlagan turingizdan bor и xohlagan количество da beramiz. Sotib olishlaringiz yoki arendaga ishlashingiz mumkin. Undan tashqari, mana yangi karalarimizni ham olib kelib qo'ydik. 3,5 tonna ko'taradi, 3 metr balandlikka. Вездеход. Так, подъемник larimiz 6 metrdan 18 metrgacha barchasi наличие da bor. Ularni arendaga yoki sotib olishlaringiz mumkin. Kranlarimiz 8 tonnadan 12 tonnagacha XMG Zoomlion kranlarimiz наличие da bor. Bularni sotib olishlaringiz yoki bularni ham arendaga ishlashingiz mumkin. Минимальный vaqt 6 oy. Установка, montaj, demontaj, seksiya, belbog' bizada mavjud. Ustalarimiz bor. Xohlagan область laringizga, xohlagan joylaringizga установка qilib berishi yoki bo'lmasa заказ qilsalaringiz, materiallarni chiqarib yuborishimiz mumkin. Servis ishlar bizga mukammal yo'lga qo'yilgan. Kranlarimizni holati ideal darajada, yillari o'zgartirilmagan, hamma narsasi joy joyida. Undan tashqari, bu yerda ko'rib turgan barcha mahsulotlarni заказ orqali ham Xitoydan olib keltirsangizlar bo'ladi. 24:7 bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Assalomu alaykum, Metrostroy kompaniyasining kuzatib boruvchilari. Mana bugun biza 29 ta ZLP 630 люлька montajini yakunladik. Bundan tashqari minor kranlari, бетонный насос, бетонный паук xizmatlari kerak bo'lsa, Xitoydan yetkazib berish xizmatlari bor. Bu uchun siz bizning Metrostroy kompaniyasiga murojaat qilsangiz bo'ldi.